Инвестициялар ва ташқы савдо вазирлигида Сингапур Республикасыдаги TMC Академия хусусий таълим муассасаси бош директори бошчилигидаги делегация билан учрашув бўлиб ўтди. Унда Оролбўйи минтақаси учун инсон хавфсизлиги бўйича кўпшириклик траст жамғармаси томонидан амалга оширилган ва амалга ошириб келинаётган ишлар, айни юнашдаги ҳамкорликни янада ривожлантириш масалалари муҳокама қилинди. Uchrashuvda tomonlar Orolbo'yi mintaqasi uchun inson xavfsizligi bo'yicha trust jamg'armasining maqsad va vazifalariga mos masalalarni muhokama qildilar. Jumladan, mintaqada zamonaviy ta'lim berish imkoniyatlarini kengaytirish va sifatini yaxshilash, atrof muhitni asrab-avaylash, suv resurslaridan samarali foydalanish, muqobil energiya manbalaridan foydalanishni kengaytirish kabi hamda boshqa yo'nalishlarda hamkorlik qilishga kelishib oldilar. Ushbu muzokaralarda asosiy e'tibor Orolbo'yi mintaqasini rivojlantirish, Orolbo'yi mintaqasida ta'lim standartlarini yanada kuchaytirish masalalari va bu o'rinda ko'p sheriklik trans jamg'armalar bilan hamkorlikni yanada kengaytirishga alohida e'tibor qaratildi. TMC Akademiyasi rahbarlarining ta'kidlashicha, Orolbo'yi mintaqasida innovatsiyalarni joriy qilish, ilmiy salohiyatni yanada rivojlantirish bugungi kunning eng muhim vazifalaridan hisoblanadi. Uchrashuv yakunida O'zbekistondagi Orolbo'yi mintaqasi uchun inson xavfsizligi bo'yicha ko'p sheriklik trust jamg'arma doirasida hamkorlik qilish to'g'risidagi memorandum imzolandi. Kelishuvga asosan akademiyaning Toshkent shahridagi TMC institut filiali daromadlaridan trust jamg'armaga beg'araz ko'mak mablag'lari ajratilishiga kelishib olindi. Yes, as chairman of TMC Academy, TMC Akademiyasi ushbu muhim loyihaning bir qismi bo'lishdan mamnun. Iqlim o'zgarishi butun dunyoga ta'sir qiladi, ayniqsa bu holat Orol dengizi misolida kuzatilmoqda. Ushbu loyihamiz jarayonning ta'sirini yumshatishga qaratilgan. Biz boshqa mamlakatlar uchun namuna bo'lishga umid qilamiz, chunki bu loyiha ta'lim va atrof muhitni muhofaza qilishga qaratilgan. Uchrashuv konstruktiv ruhda o'tdi va umid qilamanki, hamkorligimiz samarali bo'ladi.